Amir Olimxon agar hozir zamon zayli bilan mana shu yerdan kirib kelib qolsalar boru bizni ko'r tomlari ketib qoladi. Allohga qasam bilan aytaman, mana shu barjom ularni dasturxonida bo'lmagan. Bizda bor. Bu ne'matmi bu? Ne'matku bu. Qani shukr. Qachon buni minnatdor bo'lamiz? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اي بندلارم ربینگیزنی قیسی نعمتلارنی یالغانگه چیقاراسیزلر دیگنده بو آیاتلار نازل بوگنده بو آیاتنی برینچی ایشتگن صحابایلار قیسی نعمت حقیقتا گپ بولار دیگه تشونمگن بو نرسلرنی چونکی بر کنده بیت خورما یاکی بر هفته دی ایکتا خورما منن کفایلنگن منه شو نان اللهگه قسم بگون ییلمی قاسه ایرتگه شو مسرخانگه چیقادی بار یومشاقین آپ که استقین آپ که دیمیز Ota bobolarimiz mana o'sha davrlarni ko'rgan, 66-yillardagi zilzilalarni ko'rgan, 41-45-yillardagi holatlarni ko'rgan, ularni mana bunga emas, qopqora nonning parchasiga zor bo'lgan, ularda bo'lmagan birodarlar, bu qandoq bu ne'mat, qani shukr, qani hozir, shukrni qandoq ado qilyapmiz?